Assalomu alaykum. Agar sizning ko'nglingiz behuzur bo'lib, o'ng biqiningizda muntazam ravishda yoqimsiz, zirqirab turuvchi, spazmatik og'riq beruvchi noxush tuyg'uni his qilsangiz, bu holatni zudlik bilan yuqumli kasalliklar shifokori yoki gepatolog ko'rigiga turtki deb biling. Sababini esa ko'rsatuvimiz davomida bilib olasiz. Tomosha qilayotganingiz Mahalla telekanali va Salomat bo'ling dasturi. Biz bilan hamroh bo'ling. Tanamizda organizm uchun eng katta ahamiyatga ega bo'lgan bir organ bor. U hayot uchun zarur bo'lgan moddalarni sintezlaydi. Organizmdan toksinlarni siqib chiqaradi. Qisqa qilib aytganda, eng katta filtr vazifasini o'taydi. Bu qaysi organ? Angladingizmi? Albatta, bu bizning jigarimiz. Bugungi mavzuimiz jigar faoliyati va jigardagi turli xil muammo va kasalliklar haqida. Mutaxassislarimiz Respublika Virusologiya ilmiy tekshirish instituti professorlari, yuqumli kasalliklar shifokori va gepatologlar bugungi mavzuimiz haqida ma'lumot beradilar. Xo'sh, jigar inson organizmida nima vazifalarni bajaradi? Jigar bu organizmdagi eng katta bez nomini olgan a'zo bo'lib, bez deyilishiga sabab umuman bezlar ma'lum bir ferment, gormon, biror nima ishlab chiqarsagina bez deyiladi. Nimaga aynan jigarga ham bez a'zo deyilishiga sabab? Chunki jigar o't suyuqligi ishlab chiqadi. Va u o't suyuqligi o't qopida yig'ilib, kerakli moddalar almashuvida, ovqat hazm qilishda qatnashadi. Umuman bu jigar tananing ko'krakning past qismida o'ng tarafda joylashgan bo'lib, uning faoliyati, joylashishi, mana shu oshqozon osti bezi, 12 barmoqli ichak, mana shu o't qopi bilan faoliyatlari bilan bevosita bog'liq bo'ladi. Jigarning funksiyalari, ya'ni bajaradigan vazifalari bir necha xil bo'lib, jigarda asosiy vazifalardan biri bu detoksikatsiya, ya'ni filtrlash. Shuning uchun ham jigarni filtr a'zo deb ham aytadi. Nima degani filtr? Chunki qonga tushgan har qanday oziq-ovqat mahsuloti bo'ladimi, dori-darmonmi yoki boshqa birorta mahsulotlar bo'ladimi, jigardan o'tmasdan turib organizm bo'yicha tarqalmaydi. Organizmning tuzilishi shundayki, oshqozon-ichak tizimida hazm bo'lgan yoki og'iz orqali organizmga tushgan hamma moddalar shu mavjud qon tomirlarga so'riladi. Lekin mana shu qon tomirlarining hammasi jigarga qarab yo'l oladi. Ya'ni mana shu darvoza venasi deb shu uchun ham nom olgan. Mana shu darvoza venasi orqali organizmga kirib, jigar ichida hamma moddalar filtrlanadi. Ya'ni boshqa qilib aytganda zararsizlantiriladi, neytrallanadi. Shundan keyingina butun organizm bo'yicha tarqaladi. Jigarning yana bitta vazifalaridan biri modda almashinuvining deyarli barcha turlarida qatnashadi. Agar bittagina uglevod almashinuvini aytadigan bo'lsak, mana shu jigarda ge faoliyat orqali mana shu oshqozon osti bezi faoliyatini bevosita bog'lash mumkin. Chunki jigarda mana shu glyukoza, ya'ni saxir deydi, mana shu glyukozani, ya'ni qand miqdorini me'yordan oshiqcha bo'lgan vaqtda 2-2 glyukoza, ya'ni qand birikib glikogen nomini olib, mana shu jigarda zaxira shaklida to'planadi. Qachonki ko'proq jismoniy mehnat, aqli mehnat ishlatilgan vaqtda, mana shu energiya kerak bo'lgan vaqtda glikogen parchalanib yana glyukozaga aylanadi. Boshqacha qilib aytganda, demak, jigar faoliyatlaridan biri hatto organizmdagi qand miqdorini ushlab turishda ham yordam beradi. Shuning uchun ham ko'p hollarda biz aytamizki, agar jigar kasalliklari bo'lsa, albatta qonda qand miqdorini aniqlash kerak. Yoki aksincha, qand miqdori baland bo'lib yuradigan insonlar albatta jigar faoliyatini ham tekshirish kerak. Bundan tashqari, jigar pigment almashinuvida qatnashadi. Bu nima degani? Mana masalan, terini ham o'ziga yarasha rangi bor. Nimaga ko'pincha terida dog'lar paydo bo'lsa, yoki biror o'zgarishlar bo'lsa, jigar kasalligi bo'lishi mumkin deyishadi. Bunda albatta o'ziga yarasha asos bor. Chunki mana shu pigmentlar almashinuvining boshqarilishi tufayli terini mana shunday yosh turishi, umuman insonning go'zalligi, salomatligi, tozaligi va hokazolar hammasi mana shu jigar faoliyati bilan ham bog'liq. Jigar tuzilishida ikkita xususiyat bor. Birinchi xususiyati jigar hujayralari
başka azalarda kabuklar bilen oralıp, cüdeyen her bir hücre müstehkem oralmayken. Ne için? Çünkü tezlik bilen akıp ötüyorken kanını, o filtreler, onu terkibideki zararlı maddelerin zararsızlandırış gibi ulgiriş gerek. Şunun için hem hücreler devarı değerli yok. Başçaklığı etken de, kuddu gıçtlarını birbirine terip çıkken de. Ana şunun için hem işte filtre faaliyeti cüde yakış emelge aşırıladı. Şunun için hem köp keserliklerde, hani gepatozlar dediğimiz yağlı distrofiye. Mana şu faaliyet buzulup filtre buzuladı. Ana şu için hem türlü alamatlar kep çıkadı. Jigar sohasidagi og'riqlar seziladi, biroq har doim ham emas. Ba'zida ushbu organning avj oluvchi kasalliklari o'zini umuman boshqa joylardagi yoqimsiz hislar bilan sezdirishga urinadi. Masalan, qorinning old qismi, bel va hattoki o'ng yelkada. Nima uchun jigar odatda og'riq bermaydi? Jigar hujayralarida nerv og'rilarining yo'qligi, ya'ni og'riq sezuvchi retseptorlar yo'q. Ana shuning uchun ham jigar qanchalik jarohatlanmasin, u o'z haqida belgi bermaydi. Ko'pchilik shuning uchun ham aytadiki, jigar yig'lamagan holda, og'rimagan holda ancha charchaydi degan mana shundan olib kelgan. Endi jigarda ham umuman to'g'ri tushunishimiz kerak, uni o'zini o'rab turgan qobig'i, kapsulasi bor. Nerv oxirlari aynan ana shu yerda bor. Nima uchun o'ng tarafda, qovurg'ining o'ng tarafda ko'p hollarda bir og'irlik, og'riq qandaydir noqulay hissiyotlar doim bo'lib yuradi. Mana shu holatlar bo'lganda jigarni kattaligi o'zgaradi. Ozroq kattalashadi. Bu esa boyagi Gleason kapsulasi degan qobig'ini cho'zadi. Natijada nerv og'riqlari ta'sirlanadida kuchli og'riq darajasi deymiz, balki bir tomtoq og'riqday bo'lib shu tarafga yotgan payti ko'proq sal uyushishlar bo'lib, yotolmay, sal qiynalib yurishlar mana shunga bog'liq. Endi jigar sohasi, ya'ni o'ng qorg'ostidagi og'riqlarning hammasini jigar bilan bog'lab yurish noto'g'ri, ya'ni demak, albatta jigar kattalashgan degan xulosaga kelish ham noto'g'ri. Buning uchun o'zini tekshiruv usullari bor albatta, laborator, instrumental tekshiruvlar. Chunki oshqozon osti bezining og'rig'i yoki o't qopidagi og'riq, 12 barmoqli ichakdagi og'riq, ko'pincha mana shu o'ng qorg'ostida ham xuddi jigar og'rigandek adashtirish hissiyotini berishi mumkin. Jigar juda yomon holatda bo'lsa ham o'z-o'zidan og'rishi mumkin emas. Unda og'riq beruvchi retseptorlar yo'q. Odatda ko'ngilsiz holatlar faqatgina u yoki bu kasallik yetarlicha avj olganda paydo bo'la boshlaydi. Jigar shishadi, kattalashadi va o'zini o'rab turuvchi qobiq, kapsula devorlariga bosim o'tkaza boshlaydi. Har qanday organizmga tushgan narsani zararsizlantirish kerak. Demak, tushgan har qanday kuchli zararli narsa jigarga og'irlik qilishi mumkin. Jigarni o'zini zararlab, jarohatlab qo'yishi mumkin. Mana masalan deylik, spirtli ichimliklar, spirtli etil spirti. Albatta, bunga ruju qo'yish, uzoq yillar davomida ichib yurish mana shu ham jigar hujayralarini jarohatlaydi. Yoki bo'lmasa, kuchli dori-darmonlarni asossiz holda ko'pincha xalqimizda shunday odat bor. Ko'p masalan bosh og'rig'i yoki ko'ngil aynish va boshqa dorilardan bir marta dori yordam bergansa, deyarli doimiy ichib yuradigan holatlar ham kuzatiladi. Shuning uchun ham jigar faoliyatini o'rganmasdan turib, dori-darmon ham tayinlash qiyin bo'ladi. Undan tashqari turli boshqa zararli masalan moddalar yoki bo'lmasa oddiygina ko'p holatlarda bizlarga savol berishadi. Çekişni jigarga zararı bo'lmasa kerak, u asosan o'pkani zararlaydi-yu degan ma'noda. Nos çekish esa oshqozonni yo'q, ikkovi ham yuqorida aytganimizdek jigarsiz o'tmaydi. Sababi oddiy nikotin oladigan bo'lsak, o'pkada qonga so'riladi. Qon orqali jigar orqali o'tadi, keyin bosh miyaga boradi va ma'lum miqdorda tinchlantiruvchi ta'sir ko'rsatishi mumkin. Lekin nikotin jigardan zararsizlanib o'tishi kerak-ku. Yoki bo'lmasa boshqa dori-darmonlar ham hammasi jigardan o'tganligi bois hozirgi men aytganda giyohvand moddalarni qabul qilish yoki bo'lmasa mana shu chekishlar nikotin tarkiblari faqat nikotin emas bir qancha jigarga ta'sir qiladigan gepatotoksik moddalardan tarkib topgan bo'ladi va boshqa odatlar jigarga ta'sir qiladi. Bundan tashqari oddiygina ovqatlanish rejimi tartibini buzilishi ham mana shu jigar faoliyatini izdan chiqara oladi.
Jigar faoliyatidagi kamchiliklar qancha erta aniqlansa, tiklash jarayoni ham shuncha oson kechadi. Shuning uchun boshqa bevosita va bilvosita alomatlarni bilish muhim. Bir vaqtda bir nechtasi paydo bo'lishi esa iloji boricha tibbiy soha vakillariga murojaat qilish kerakligidan ogohlantiradi. Jigarning qon bilan aloqasi shundayki, jigar mana shu qonning asosiy qismi oqib o'tadigan, boshqa qilib aytganda 100% qon jigarni aylanib o'tmasdan turib, ya'ni zahar neytrallanmasdan turib organizm bo'yicha tarqalmaydi. Qon bilan aloqasini shunday nomi shundayki, odatda venada ya'ni kislorodga kambag'al, ya'ni kam bo'lgan, karbonat angidridi ko'p bo'lgan qon kelishi kerak. Mana masalan, vena orqali kiradigan qon oshqozon ichak tizimidagi barcha tomirlar bir joyga yig'iladi-da, albatta vena nomi bilan jigarga kiradi. Jigarga kirgandan keyin o'zini yirik qon tomirlardan tashqari hujayralar ora yo'llar mavjud bo'ladi. Limfa yo'li, o't yo'li va mana shu qon oqib o'tadigan yo'l. Mana shu yo'llardan yuqorida aytganimizdek qon tomiridagidek tomir bo'lganda jigar uni filtrlay olmas edi. Mana shu hujayralar orasidan oqib o'tadi qon. Mana shu oqib o'tish jarayonida filtrlanish jarayoni kechadi. Oddiyroq qilib aytadigan bo'lsak, ichgan bir qultum suvimiz ham jigardan o'tmasdan turib butun tanaga bormaydi. Shuning uchun ham ko'pincha jigar kasalliklarini davolaganda shifokorlar aksariyat mana shu dori darmonlarni kamroq qo'llashga harakat qiladi. Nima uchun? Chunki jigarning o'zi kasal bo'lsa-yu, u organizmga kirgan har bir dori darmonni ham yana filtrlab zararsizlantirish kerak bo'lsa, u vaqtda unga ikkilamchi yuklama nagruzka tushmasligi uchun jigarni o'zini davolash deganda jigar dorilarini aksariyati zararsiz o't giyohlardan olingan fermentativ dorilardan iborat bo'ladi. Ana shuning uchun ham boshqa kasalliklarni davolaganda ham boshqa shifokorlar buni e'tiborga oladi. Shunday dori-darmonlar borki, uni qo'llashga to'g'ri keladi, lekin ular gepatotoksik ta'siriga ega, ya'ni jigarni zararlash ta'siriga ega. Shuning uchun ham jigar kasalligi bo'lgan insonlar albatta boshqa kasalliklar bo'yicha davolanganda jigarni o'zini himoyalovchi dori-darmonlari bilan shifokorlar davolash tartibini belgilab bersa, jigar jarohatlanishi yanada kam bo'ladi. Jigar yallig'lanishining yana bir turini virus emas, zararli odatlar, ya'ni alkogol mahsulotlari muntazam iste'mol qilish oqibatlari keltirib chiqaradi. Muntazam va haddan tashqari ko'p spirt iste'mol qilish jigarga og'riqlik tug'diradi. Uni ichki tarafdan yemirib, natijada sirrozga, ya'ni sog'lom jigar to'qimalari o'rnining chandiqlar egallab o'z vazifasini bajarishdan to'xtashi sabab bo'ladi. Albatta, har qanday kasallikni davolagandan ko'ra, ayniqsa o'zingiz aytganday, jigar almashtirish transplantatsiyagacha olib borgandan ko'ra, uni oldini olish ham oson, ham samarali bo'ladi. Masalan, bugungi kunda vatanimizda 2001-yildan buyog'iga vaksinatsiya, ya'ni B gepatitga qarshi emlash tizimi mana shu taqvimga kiritilgan. Mana biz mana shu 20-25 yildan beri shu sohada ishlaydigan bo'lsak, hali biz 21 yildan buyog'iga mana shu B gepatit bilan, delta gepatit bilan kasallik yuqtirib yoki sirrozga o'tgan kasallarni deyarli umuman ko'rmadik. Nima uchun? Chunki bu shu vaksinatsiyaning qanchalik samaraliligini ko'rsatadi. Ana shuning uchun ham profilaktika choralari, ya'ni boshqa qilib aytganda kasallikni oldini olish. Bu kasallik deyarli og'rimaganligi uchun, belgi bermaganligi uchun agar profilaktik ko'riklardan o'tib tekshirib turmasa, inson hatto o'zini tanasidagi virus bilan yashayotganligini bilmasligi ham mumkin. Oxirgi bosqichlarida gepatit yoki sirrozga o'tgandan keyin bilishi mumkin. Ana endi sirrozga o'tgandan keyin uni ham bosqichlari bor. Birinchi, ikkinchi, uchinchi bosqich. Ayniqsa uchinchi bosqichlarida jigar deyarli endi faoliyatini bajarishi qiyin bo'lib qoladi. Endi u chandiqlanib bo'lgan bo'ladi. Tirik yumshoq jigar to'qimalari da o'zi qo'shuvchi to'qima o'sib endi u filtr vazifasini bajara olmay qoladi. Ana shu vaqtda bu jigarni transplantatsiyasi, ya'ni uni almashtirish masalasi ko'rilishi mumkin. Lekin ko'p holatlarda noto'g'ri tushuncha ham bo'ladi. Har qanday sirrozmi jigar transplantatsiyasi shart deb. Yo'q, uni ham o'zini ko'rsatmalari bor. Mana shu jigarni bitta xususiyatini esdan chiqarmasligimiz kerakki, yaponiyalik olimlar o'tkazgan tajribada shu aniqlandi. Jigarni hujayralarini 1/4 bo'lagi
sağlam, yaxşı işləb dursa, hətta o bütün ciğer bəcərib durgan fəaliyyəti bəcərib duruş xüsusiyyəti iyiyikən. Nəmə üçün? Çünki cərahatləngən ciğer hüceyrələri tiklənədi. Ana şunun üçün həm yəgənə əzaq sablanadı, hüceyrələri toluq tiklənədi. Şunun üçün həm öz vaxtıda, hər qəndəyə xalatda davalansa, hətta fibroz başlangan taqdır deyəm, fibrozunun soruluş xalatları ispatlangan. İndi transplantasiyaya kilədiyən bəlsək, bugünkü kündə axırıqı ciğərini heç qəndəyə ilacı qalməgən xalatda almaşdırışıqa toru kilədiyən bəlsək, o vaxtda sağlam ciğərini bir qısmı mana şu donordan alınadı da, mana şu ciğer almıştırıladı diye bir yomarga koyuladı. Ve o ciğerine tıklanış kusuyetten faydalanıladı da, mana şu operasyon ötkezildi. Lekin mana şu transplantasiya meselesi bugünkü günde, ne fakat bütün dünyada, mana biz vatanımız diyen, özümüz Özbekistan diyen, emelge aşırılığa başladı. Bugünkü günde muvaffakiyetli operasyonlar mevcut. Gepatovirüslərdən biri çaqırgan ciğer yallıqlanışı. Ular orasında en kəm zararlısı A türdəgi virus bolib, xalq orasında sarıq, yoki botkin kəsəlligi deyib yürütülədi. O, kir qollar klasik kəsəlligidir. Başqa içək infeksiyaları kəbi iflosləngi ozqa uqat orqali yuqadı. Məsələn, yuğulmagan meyvələr yoki su. Botkin kəsəlliginin asosiy korunuşu şundaki o yaqqol seziladi. Gepatit A bu mavsimi kasallıklar türüge kiradi. O köpünce bollarda köpürağı uçuraydı. Uşan için bizim klinikamızı, şifaxanamızı bölümüyen var. Ötkür gepatitler için bu köpünce virüslü gepatit A bilen keçerdiğen bimarlar yatadı bu. Gepatit A bu sürünkali formaga ötmeydi. O ötkür formada uçuraydıgen ciger virüslü kasallığı soplanadı. Virüslü hepatit B, virüslü hepatit C, virüslü hepatit D bu ötkür haldayım. Uçuraşı mümkün. Eğer vaxtı da dağlanmasa, şifaxanaga keç müracaat kılsa, köpünce latin forması deyimiz, yaşırın halda keçip getirdi. Neticede bu sürünkali formanı oladı. Sürünkali forma bilen en köp uçuraydıgan kasallar bu sürünkali hepatit B, sürünkali hepatit C, sürünkali hepatit D. B, C yoki nisbatan kam uchrovchi D viruslari jiddiy hisoblanadi. Biologik suyuqlik orqali yuqadi. Emlash mavjud emas. Alomatlar qoidaga muvofiq o'zini ko'p sezdirmaydi va ularni odatiy darmonsizlanish bilan adashtirish mumkin. Vaqt o'tishi bilan esa ushbu gepatit infeksiyalar ko'p holatlarda surunkaliga aylanadi. Oqibatda gepatitning har qaysi siroz, jigar yetishmovchiligi yoki hattoki jigar raki darajasigacha o'sishi mumkin. Virus gepatit B, virus gepatit C, virus gepatit D'ler qonga tushsagina kasal chaqiradi dedik. Demak, qonga tushishi uchun nima bo'lish kerak? Ya'ni bemorda qoni yoki bemordagi biologik jetkistimiz bemorda ishlatilgan ba'zi bir narsalar orqali, masalan, shpris deymizmi, tibbiy anjomlar deymizmi, agar bemorga ishlatilgan bo'lsa-da boshqa bir kishiga ishlatiladigan bo'lsa, bu uni qoniga tushadi. Albatta, bu kasallik chaqiradi. Bu bittasi. İkincisi, bunaqa holat qachon bo'lishi mumkin? Nimaga mana sartaroshxonaga boriladi. Sartaroshxonaga borganda ham albatta haligi oxirida sartaroshlarimiz ham ustara ishlatadi. Ustarani ham agar bir martalik ishlatadigan bo'ladigan bo'lsa hech narsa bo'lmasligi mumkin. Lekin o'sha ustarani bitta bemorga ishlatib, endi bemorligini bilmaydi-ku. Bir kishiga ishlatilgan ustarani ikkinchi o'sha mijozga ishlatadigan bo'lsa, unda ham agar o'tib qolish xavfi bo'ladi. Bu kasalga chalinganimga 2016-yilda bildik. Tish doktoriga borgan edim, tishim oldirganimdan keyin mana shunaqa bo'ldi. Holsizlik. Keyin tekshirtiring deyishdi, tekshirtirsak, gepatit C formasi ekan deyishdi. Kelib shu yerda har avvalgi oyda lichayni olib ketaman. Doktorlar hammaligisi yaxshi, baraka topsin. Oldingi yil men kuz paytida tishim og'rigani, tishimni klinikada alishtirgan edim. Unga men bir marta ishlatiladigan narsalarga e'tibor bermayman de. O'shandan shu gepatit C'ni yuqtirib oldim. Tekshirtirsam gepatit C chiqdi. Unda ham bilmay birinchi yurib o'rdim.
keyin kundan kunga holim ketib, mazam bo'lmagandan bor kitob olim bor. Xudoga shukr, ikkalasi yuring ona deb qo'ltuqlab olib kelib tekshirtirsa, gepatit C chiqib, siroziga anaqib ketdi debdi. Keyin tezlik bilan yotib etdi, davolandim. Bu 3-chi marta kelishim, doktorlik etgan vaqtda kelib turibman. Vichinani olma, Xudoga shukr, mana bugun yana yaxshi bo'lib o'rnimdan turib chiqib ketaman. Turishga ham hollarim kelmayapti. O'shanga hamma insonlardan so'raymanmi? Bir marta ishlatilgan narsa mana sarqin tushyapti. Ko'pchilik chishoriydi, boshqa qiladi. O'shalarga e'tibor berishsin. Azgina o'zligiga e'tiborli bo'lsa, o'zligiga ham yaxshi, sog'ligiga ham yaxshi. Shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilish kerak. Bu birinchisi. Ikkinchisi jigar kasalliklarini rivojlanishida bu ovqatlanish tizimini, ovqatlanish gigiyenasiga rioya qilish kerak. Bu boyagi aytganimdek yog'liq narsalarni kamroq iste'mol qilish, achchiq narsalarni kamroq iste'mol qilish, keyin ximikat aralashgan hozir juda ko'p ichimliklar chiqyapti. Mana shu fast foodlar, mana shunaqa qo'shimcha ximiyaviy organizmda neytrallashmaydigan moddalar qo'shilgan oziq-ovqat moddalarini kamroq iste'mol qilish, ximiyaviy zavod fabrikalarda yo'lmasa o'zidan toksin ishlab chiqariladigan ba'zi bir sexlarda ishlaydigan kasb egalari vaqti-vaqti bilan shifokorlarga gepatologga ko'rinib turilishi, bular hammasi mana shu aytib o'tgan jigar kasalliklarini rivojlanib ketishini, uni yo'qishini oldini oladigan omillar hisoblanadi. Umuman jigar kasalliklarini oldini olishda nafaqat masalan ovqatlanish tartibi, umuman zararli odatlardan voz kechish, jismoniy mehnat, jismoniy harakat bilan doimiy muntazam shug'ullanish, organizmni mana shu organizmga kerak bo'lgan yetarli oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlab turish, boshqacha qilib aytganda ko'p holatlarda tushunar-tushunmas holatlarda ochliklar e'lon qilinishi bu ham jigarga ma'lum darajada zarari bo'ladi. Ko'rsatmalar bo'lgandagina bu ishlar amalga oshirilishi kerak. Mana shu oddiy sog'lom turmush tarziga rioya qilib, bu degani to'g'ri ovqatlanish, jismoniy harakat, o'z vaqtida uxlash, o'z vaqtida dam olish, o'z vaqtida harakat qilish, mana shular hammasi kompleks jarayon bo'lib, ayniqsa shifokorlar ko'rsatmasizsiz o'z boshimcha davolanishlarga urinmaslik, mana shular hammasi majmuasi jigarni sog'lom yashashiga sabab bo'ladi, omil bo'ladi. Jigar esa biz qancha uni avaylab asrasak, insonning go'zalligi, yoshligi, uzoq umr ko'rishini ta'minlab turadigan organizmdagi yagona a'zo bo'lib xizmat qiladi. Sog'lom hayot faqatgina sog'lom muhitdagina barqarorlashadi va o'z qiyofasini saqlab qoladi. Shunday ekan, siz ham oilangizda sog'lom muhit yarating. O'zingizni va yaqinlaringizni sog'ligiga be'tibor bo'lmang. Xayr, salomat bo'ling.